Eshitib bola qanaqa deyman, nima gaping bor, qanaqasan? Sanam o'shami, ovozi bor, lekin ijodim bo'lib panutisan. Sanga oldindan hozirim, daje kelajakda ham barcha nazar past. To'rilama bilan tustun taraf yo'q, nolda bu san'ating nas. O'zini atadi tipa monster, tipa down eto aykusi past. Sana ataydi bu ko'rganlar xarobadan chiqqan bu zot past. Yana qarashar pastga egilib biroz yana tepaga o't. Monster emas bu galno, bugundan boshlab noming ko'r. Jala mulla hammasi kommenta sakriydi, virtualda hammadan osmon jigar. Agar ko'rishib qolsang hech nima kemiydi, qo'lidan og'zini yopadi tvar. Bo'ldi qil endi jonga tegdi bas, orqadan gapirib piyar ishlaydi. Salani miya bu organlaringdan, mani q**im zo'r ishlaydi. Javorima sabonda o'q mana, qarshimga chiqdi bitta bo'q mana. Hater negativ lo'q mana, qochomisan burdalab tana. Maqtanadigan daraja xo'p qana, javoraman bola osonda bu mana. Hamma tanigan meritriyani, repdagi otang man. U qancha mashaqqat sanamagandim, u urvini pastlarga qaramagandim. Senzura penzura degan iboralar begonami, a tupoyga bu. Maxluqchalar ushbu repdagi yaralar, o'xshaydi kiyimi yo'q gadoyga bu. Aytdim boya bu repda poyga bu, beligacha botirishib repni loyga bu. Baqiradi tug'olmasdan kinoya bu, betil sohasida zinna poya bu. Eshit orqada turganlar kim, yoki bu safar oddiy sapernik. Oddiy stildan chiqqan edim, mana qabul qilib ol ushbu safarni. Omadga ishonib chiqqansan, sanam oddiy novichok oldimda mishqi. Rifmada qoloq faqat ovozda, do'rillash bilasan atma qancha. Bom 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 bila beradi bu safar, omading kemadi bo'ldi qiljamma. Kimlardandir ilhom oluvchi monster tipa titradi tanna. Ja monster bila bitta sangani bol, o'xshamagan flow ko'rsatma iban. Umrida kuchli raqib ko'rmagan, sandan zo'rini ham titratganman. Beraman ta'lim sanga bugun, o'ylama yutdim deb yoki oddiy holatga o'xshab qolmagandir bu. San o'rta maxsus, man bo'lsa oliy. Beraman oddiy stilda ta'lim, o'xshaganini topdan gapiriz. Bunchalik kopiya bo'lmagan mishqi, bu safar stil kimdan oldingiz?